keltirilgan hay'at yig'ilishi bo'lib o'tdi. Anjuman sohada amalga oshirilgan ishlar, tahlili va milliy xavfsizlik xizmati organlari faoliyatini tubdan takomillashtirish bo'yicha chora-tadbirlarga bag'ishlandi. Yig'ilishda Oliy Majlis palatalari rahbarlari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti devoni vakillari, hukumat a'zolari, shuningdek, Milliy xavfsizlik xizmati markaziy apparati va hududiy tuzilmalarining rahbar xodimlari ishtirok etdi. Yig'ilishda alohida ta'kidlandiki, hamma zamonda har qanday davlatning eng asosiy vazifalaridan biri shaxs, jamiyat va davlatning xavfsizligini ta'minlash bo'lgan va shunday bo'lib qoladi. Aynan shuning uchun ham O'zbekistonda mustaqillikning birinchi kunlaridan milliy xavfsizlik masalalari mamlakatimiz ichki va tashqi siyosatining eng ustuvor yo'nalishi etib belgilandi. Xalqaro terrorizm, diniy ekstremizm, odam savdosi, narkotik moddalar va qurol-yarog' vositalarining noqonuniy savdosi kabi transmilliy tahdidlar kuchayib borayotgan bugungi kunda ushbu vazifalarga alohida e'tibor qaratish yanada dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. O'tgan davrda Milliy xavfsizlik xizmati O'zbekiston suverenitetini, mustaqilligini va hududiy yaxlitligini saqlash hamda himoya qilish ishlariga salmoqli hissa qo'shgani qayd etildi. Bu ayniqsa bizning yaqin va uzoq yon atrofimizda ro'y bergan turli inqirozlar, ayrim buzg'unchi kuchlar tomonidan mamlakatimizdagi tinchlik va barqarorlikni izdan chiqarishga urinishlar sodir etilgan juda og'ir yillarda yaqqol namoyon bo'ldi. Shu bilan birga yig'ilishda Milliy xavfsizlik xizmatining faoliyati xolis baholangan holda uning ayrim bo'linmalari va hududiy boshqarmalari faoliyati tanqid qilindi. Idoralar aro hamkorlik, tezkor va qidiruv tadbirlarini o'tkazish, shuningdek, kadrlar bilan ishlash borasida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar aniq misollar bilan ko'rsatib o'tildi. Davlatimiz rahbari zamon talablaridan kelib chiqqan holda Milliy xavfsizlik xizmatining tarkibiy tuzilishini qayta ko'rib chiqish kerakligini ta'kidladi. Maxsus xizmat doirasiga kirmaydigan vazifalar bilan shug'ullanadigan boshqa davlat tuzilmalari faoliyatini takrorlaydigan bo'linmalarni tugatish, ayni vaqtda milliy xavfsizlikning ustuvor yo'nalishlarini ta'minlaydigan bo'linmalarni mustahkamlash zarurligi ko'rsatib o'tildi. O'zbekiston taraqqiyotining harakatlar strategiyasida belgilab berilgan keng ko'lamli vazifalardan kelib chiqqan holda mamlakatimizning barcha sohalari davr talabi asosida tubdan isloq etilayotgan yangi sharoitda Milliy xavfsizlik xizmatining yaqin kelajakka mo'ljallangan ustuvor vazifalari belgilab olindi. Prezidentimiz Milliy xavfsizlik xizmati davlatning huquq-tartibot organlaridan biri sifatida o'zining kundalik faoliyatini mamlakatimizning barcha vazirlik va idoralari uchun asosiy faoliyat mezoniga aylangan xalq davlat organlariga emas, davlat organlari xalqqa xizmat qilishi kerak degan tamoyil asosida tashkil etishi zarurligini alohida ta'kidladi. Joriy yilda O'zbekiston Respublikasining Milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonunni ishlab chiqilishi va qabul qilinishi muhim ahamiyatga ega. Qonunda Milliy xavfsizlik xizmatining asosiy funksiya va vazifalari belgilab beriladi va eng muhimi, uning qabul qilinishi bilan mamlakatimiz huquq-tartibot organlarining vakolat doiralari aniqlashtirib olinadi. Har qanday jamoa, jumladan Milliy xavfsizlik xizmati ish faoliyatining samarasi ham kadrlar, birinchi navbatda uning rahbar xodimlariga, ularning o'z burchiga sadoqati, professional darajasi, mehnatsevarligi va yuksak mas'uliyatiga bog'liq deb alohida qayd etdi prezidentimiz. Milliy xavfsizlik xizmati bo'linmalari o'zining vakolati doirasida xalqimizning muammolarini hal qilishga, mahalliy davlat hokimiyati organlari va boshqa davlat tashkilotlarida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarni amalga oshirish ishlariga yaqindan yordam berishi lozim. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Milliy xavfsizlik xizmati o'quv yurtlarining rahbarlari va professor o'qituvchilariga yosh kadrlarni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash, mamlakat qonunchiligi talablariga og'ishmay rioya etish, turli sinovlarga chidamli bo'lish, o'z ustida muntazam ishlash va professional mahoratini uzluksiz oshirib borishga intilish kabi masalalarga alohida e'tibor qaratishni qat'iy vazifa qilib qo'ydi. Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi etib tayinlangani munosabati bilan Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatov egallab turgan lavozimidan ozod qilindi.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga binon Respublika bosh prokurori lavozimida ishlab kelayotgan Ixtiyor Abdullayev Milliy xavfsizlik xizmati raisi etib tayinlandi. Milliy xavfsizlik xizmati va uning bo'linmalari faoliyati samaradorligini yanada oshirish bo'yicha mas'ul rahbarlarga tegishli topshiriqlar berildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining kengaytirilgan yig'ilishi ham bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Yig'ilishda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan demokratik islohotlar va o'zgarishlar jarayonida prokuratura organlari tomonidan qilinayotgan ishlar va ular oldida turgan vazifalar muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari prokuratura organlari oldida turgan ustuvor vazifalar to'g'risida to'xtalib o'tdi. Prokuratura organlari xodimlari islohotlarni samarali amalga oshirishda o'zlarining bor salohiyati, bilim va tajribasini safarbar etishi zarurligi ta'kidlandi. Qabul qilinayotgan qonun, farmon va qarorlarning amaliy ijrosini so'zsiz ta'minlash prokuraturaning eng muhim va dolzar vazifasiga aylanmog'i lozim. Yig'ilish ishtirokchilarining e'tibori farovon hayotimiz asosi bo'lgan tadbirkorlikni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, xorijiy investorlarning mamlakatimizda erkin faoliyat yuritishi uchun sharoitlar yaratish prokuratura organlari tomonidan kafolatlanishi zarurligiga qaratildi. Prokurorlarning sektor rahbari sifatidagi faoliyatida eng muhim vazifalardan biri odamlar hayotida ijobiy o'zgarishlarga erishish maqsadida hududlarni rivojlantirishga ko'maklashishdir. Davlat boshqaruvini xalqimiz manfaatlaridan kelib chiqqan holda takomillashtirish prokuratura organlarining jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlashdagi rolini kuchaytirishni taqozo etmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev yig'ilishni yakunlar ekan, prokuratura xodimlari yuqori kasbiy malaka va yuksak insoniy fazilatlari bilan davlat organlari xizmatchilariga o'rnak bo'lishi, hamisha adolat va qonuniylik himoyasida turishi lozimligini alohida ta'kidladi. Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga muvofiq prezidentning davlat maslahatchisi lavozimida ishlab kelayotgan Otabek Murodov O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori etib tayinlandi. Prezident virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalari bevosita davlat rahbariga murojaat qilish, xalq bilan doimiy muloqot olib borish muammolarni hal etishning ta'sirchan mexanizmiga aylandi. O'tgan qisqa davrda 1 million 600 mingdan ortiq murojaat kelib tushgani ham buning yaqqol tasdig'idir. O'tgan davrda murojaatlar bilan ishlash tizimida to'plangan katta tajriba va o'tkazilgan chuqur tahlillar fuqarolarimizni bu boradagi fikr mulohazalari, talab va istaklardan kelib chiqqan holda virtual qabulxona dasturiy tizimini yanada takomillashtirish ustida ish olib borildi. Shular asosida prezident virtual qabulxonasi dasturiy tizimining yangi talqini ishlab chiqildi va 1-fevral kuni test rejimida ishga tushiriladi. Bu haqida kengroq ma'lumot olish maqsadida mutaxassisga yuzlanamiz. Katta rahmat. O'zbekiston Respublikasi prezidenti virtual qabulxonasining yangi talqini 2018 yil 1-fevralda test rejimida ishga tushiriladi. Yangi tizim aholiga muhim axborotni taqdim etib, murojaat qilishda qator qo'shimcha qulayliklar yaratadi. Birinchidan, endilikda murojaat muallifi ixtiyoriy tartibda shaxsiy kabinet ochish imkoniyatiga ega. Bunda shaxsiy ma'lumotlar faqat bir marta kiritiladi va barcha yozishmalar bir joyda saqlanadi. Ikkinchidan, murojaat yo'llashdan avval savolingiz javobini ko'p beriladigan savollar bo'limida kalit so'zlar yordamida izlab topishingiz mumkin. Natijada yangi murojaat yo'llashga hojat qolmaydi. Uchinchidan, endi siz davlat organi rahbarining shaxsiy qabuli va virtual qabulxonasiga yo'lni oson topasiz. Tashkilot joylashgan manzil, bog'lanish uchun telefon raqamlari va elektron pochta manzillari baribir joyda. To'rtinchidan, respublikamizda barcha xalq qabulxonalari to'g'risidagi ma'lumot ham bir joyga to'plandi. O'zingizga yaqin xalq qabulxonasining aniq manzilini interaktiv xaritada aniqlashingiz mumkin. Beshinchidan, ma'lumki, respublikamiz hududlarida prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar samarali faoliyat yuritib kelmoqda. Murojaat yo'llashda o'z mahallangizni ko'rsatib o'ting. Bu murojaatingiz ko'rib chiqilishda tegishli sektor ishtirokini ta'minlaydi va ko'rib chiqish natijadorligini oshiradi. Shuni ham unutmaslik kerakki, qonun hujjatlariga muvofiq murojaat etish huquqining amalga oshirilishi boshqa jismoniy va yuridik shaxslarning huquqlarini buzilishiga olib kelmasligi kerak. Yolg'on ma'lumotlar tarqatish qonunga xilof. Murojaat yo'llashda bu haqda eslatma bilan tanishish tartibi va shu bilan birga murojaat muallifining mobil telefon raqami SMS xabarnoma orqali yetkaziladigan bir martalik parol vositasida tasdiqlanishi zarur bo'ladi. O'z navbatida, murojaat mualliflarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida
ta'qib to'g'risida xabar berish imkoniyati bor. Agar shaxs o'z murojaati tufayli ta'qibga uchrasa, bu haqda maxsus tugma orqali xabar beradi va bunday xabar huquqni muhofaza qilish organlarining diqqat markazida bo'ladi. Va nihoyat, yangi tizimda aholi uchun onlayn maslahat olish imkoniyati yaratiladi. Biror masalada huquqiy maslahat olish istagingiz bo'lsa, tegishli sohani belgilab savolingizni yuboring. Savolingiz mutaxassisga yetib boradi va u tezkor ravishda siz bilan muloqotga kirishadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti virtual qabulxonasining yangi imkoniyatlari ana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ham ayni paytda ish qizg'in. Davlat dasturi doirasida bir qator muhokamalar bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing tashkil etildi. Parlament quyi palatasining qonunchilik va sud huquq masalalari qo'mitasi tomonidan esa yil sarhisobi, 2017-yildagi faoliyat yakunlari va istiqboldagi rejalar mavzuida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Брифингда айтилганидек, биргина қонунчилик ташаббуси соҳасида ўтган йили фракция яхши натижаларга эришган. Масалан, 2017-йилда 19-та қонун лойиҳасини ишлаб чиқиш ва қабул қилинишида Ўзбекистон Либерал Демократик партияси фракцияси аъзолари бевосита иштирок этган. Ҳаракатлар стратегиясининг ҳар бир йўналиши ўрганиб чиқилиб, муҳим макроиқтисодий кўрсатгичларнинг мувозанатини сақлаш, иқтисодиётда давлат иштирокини камайтириш, хусусий мулк ва хусусий тадбиркорликни ишончли ҳимоя қилиш борасида амалий кўрсатгичлар taqdim etildi. Xususan, moliya, iqtisodiyot vazirliklari va investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitalari bilan lozim ishlar yo'lga qo'yilganligi, ularning hududiy boshqarma va bo'limlari faoliyati ustidan parlament hamda deputatlik nazorati tashkil etilganligi haqida ma'lumotlar berildi. Fraksiya tomonidan respublika bo'ylab jami 104 ta deputatlik so'rovi amalga oshirilgan. Jurnalistlarga taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, qonunchilik va sud huquq masalalari qo'mitasi tomonidan 2017-yilda 11 ta qonun loyihasi ishlab chiqilishi rejaga kiritilgan bo'lsa-da, amalda 53 ta qonun tayyorlangan va qabul qilingan. Albatta, bu qonunchilik tashabbusidagi yaxshi natija. Qo'mita a'zolari qonunchilik palatasi deputatlari tashabbusi bilan kiritilgan yana 11 ta qonun loyihasini ishlab chiqishda faol ishtirok etganliklarini ta'kidlashdi. Xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilida mazkur qo'mita fuqarolar murojaatlarini ko'rib chiqish bo'yicha ish olib borishga alohida e'tibor qaratgan. Xususan ularga 767 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, aksariyati sudlar faoliyatiga, prokuratura, adliya, ichki ishlar idoralari hamda boshqa sohalarga oid murojaatlardir. Jurnalistlarni qilingan ishlar hisoboti bilan birga ko'proq qilinishi kerak bo'lgan vazifa va tashabbuslar qiziqtirdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisida tuzilgan do'stlik guruhlariga qo'mita a'zolari ham kiritilgan bo'lib, ular ana shu parlamentlararo guruhlarning a'zolari sifatida o'tgan yilda 10 dan ortiq xizmat safarlarida bo'lishib, tajriba almashib qaytishgan. Muhimi esa natija 2018-yilda qo'mita tomonidan sud huquq sohasida tashabbuslar ko'lami kengayishi kutilmoqda. 22 yanvar kuni turmushimizning barcha sohalarini qamrab oluvchi va davlatimizning yaqin bir yillik rivojlanish rejasini belgilab beruvchi davlat dasturi qabul qilindi. Ushbu dastur yurtimiz tarixida birinchi marta umumxalq muhokamasiga qo'yilib, keng jamoatchilik tomonidan katta qiziqish bilan o'rganildi va takliflar berildi. Xalqaro press-klub davlat dasturi 2018 harakatlar strategiyasi doirasida O'zbekistonni rivojlantirishning yangi bosqichi mavzuidagi sessiyalar orqali davlat dasturi nima, u qanday ishlab chiqiladi, 2018-yilgi davlat dasturi turning asosiy yo'nalishlari va vazifalari nimalardan iborat. Press-klub sessiyasining ikkinchi qismida davlat dasturining 3-, 4- va 5-yo'nalishlarida belgilangan vazifalar tahlil qilinadi.